Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bugün bugungi reportajimizni Putrajaya shahridan olib boramiz. Bu bilan bor Putrajaya shahri nima ma'no anglatishini sizlarga aytib o'tmoqchiman. Ya'ni bu holat kishilar shahri degan ma'noni anglatadi. Putrajaya shahri bu Malayziyaning administrativni boshqaruv shahri hisoblanadi. Ya'ni Kuala Lumpur bu poytaxti hisoblansa, Putrajaya shahri bu boshqaru apparatining joylashgan shahri hisoblanadi. Bu shahar qurilishini asosiy ishtirokchilaridan bu doktor Mahadir, ya'ni 1981-yil 2003-yilgacha bu davlat boshqaru apparatining boshlig'i, ya'ni bosh vazir vazifasini bajargan va u kishining tashabbusi bilan bu shahar qurilgan. Bu shaharning qurilishining asosiy sabablaridan biri o'sha shahardagi Kuala Lumpur shahridagi tirbandliklarni oldini olish va turistlarning harakatini yaxshi tashkillashtirish maqsadida Putrajaya shahri barpo qilingan. Putrajaya shahriga 8.1 milliard dollar miqdorida pul sarflangan. Hozirgi paytda butun bir Malayziya davlati mana shu Putrajaya shahridan boshqariladi. Marhamat, biz bilan birga qoling va ajoyib shaharni tomosha qilishni davom eting. Hozir orqamizda turgan saroy, ya'ni bosh vazir saroyi hisoblanadi. Ya'ni butun bir Malayziya mana shu saroy orqali boshqariladi. Ya'ni davlat boshqaruv apparati sistemasi hammasi shu shaharda joylashgan bilan birga. Mana shu bilan birgalikda orqamizda Malayziyaning bayrog'i turibdi, ya'ni o'rtada Malayziyaning bayrog'i va uning yon atroflarida Malayziya shtatlarining bayroqlari joylashgan. Bu har bitta shtatning o'zini bayrog'i, shu bilan birgalikda 9 ta shtatning qurollik va qolgan shtatlarida o'sha kansler deydi, gubernatorlari bor. Ha, bu Malayziyada umumiy qonunlar mavjud. Shu bilan birgalikda har bir shtatning o'zini ichki qonunlari va o'z fuqarolari uchun kerakli bo'lgan shart-sharoitlar yaratilgan. Bu o'rinda aytib o'tishimiz mumkin, qora bayroq bu Terengano, sarı, bu yonimizda turgan Kuala Lumpur, u orqadagi Selangor, shu kabi bir qator Pahang, Perak, Penang, Persil, Johor Bahru, shu kabi bir nechta shtatlar Sarvak, Sabah shtatlarining bayroqlari bor. Keyingi o'rinlarda albatta bu haqida yana alohida gaplashib o'tamiz. Hozircha davom etamiz.
Bu köprük Putra köprüğü deb ataladı. Yani bu şaharın qolgan kısmını Putra Masjidi ve Bosh vazir qarorgohi bilan bog'laydi. Ko'l bo'lib 600 gektardan ziyod territoriyani egallagan. Manzarasi ko'rinishligi uchun alohida e'tiborga olingan. Putrajayga yomg'ir yog'ish arafasida va hozir mana bulut, qora bulut kiyotdi mana shu tarafda. Mana bu tarafda mana yurib kelish jarayoni ko'rasizlar. Yog'i o'sha mana qora bulut. Bu mana Putrajayda ko'lda suv sayohati tashkillashtirilgan. Shahar bo'ylab to'liq suvda aylanib tomosha qilib chiqish imkoniyati bor. Ko'rsangiz mumkin bo'lgan